Mazkur film O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Din ishlari bo'yicha qo'mitaning tavsiyasi bilan efirga uzatilmoqda. Bosh rollarda Yusuf Gökhan Atalay, Paydar Tufekchi o'g'li. Rollarda Baran Akbulut, Mehmet Çepich, Sedat Tosun, Mehmet Ali Tuncar, Asuman Çakır, Müge Uyar, Rüzgar Aksoy, Ufuk Aşar. Ssenariy muallifleri Mehmet Bozdağ, İsa Yıldız. Продюсер Мехмет Боздах. Режиссер Камил Айдын. Юнус Эмро. Ишк Сафары. Bayram Ağa! Bayram Ağa! Bayram Ağa! Kim buldu tog başıdı, bakırıyorken? Menem bul olmayayım, ben ağam. Kim o? Kim o? Çu. Kim o?
Yunus efendi, tog boshida nima qilib yuribsan? Men bilmayman. Bo'l, ortga qaytamiz. Shayxim tez yetib kelsin dedilar. Shuning uchun yarim kechada shuncha yo'l bosib keldingmi? Men bilmayman. Bitta o'zing qo'rqmay shuncha yo'lni bosib kelganingga qaraganda bu yerda bir gap borga o'xshaydi. Bu kecha yotib uxlaylik, kun tug'masdan avval nimalar tug'ar ekan ko'ramiz. Shayxim u yerda qolmasin. Borib darhol o'zing bilan olib kel deb buyurdilar. Sen ortinga qaytaver, Yunus afandi. Biz shayximizdan o'zimiz uzr so'raymiz. Shu yergacha kelib ovqilmasdan qaytib ketamizmi? Qani yotib uxlaylik, Yunus afandi. Bu paytda yo'lga chiqib bo'ladimi? Yunus afandi dargohga qaytaversin, og'a. Uning bu yerda qolishining nima keragi bor? Borib yotog'ida rohatlanib uxlasin. Yunus afandi, bo'ldi. Yotib uxlaymiz. Quyosh ko'tarilmasdan yo'lga tushamiz. Husni, xurjundan bitta to'shak ol. Ana u yerga solib ber. Mubina xotun, Fatima singil kelmadimi? O'g'limni yuborib chaqirtirdim, baribir kelmadi xonim ona. Ishimiz bor debdi. Ashura kuni qanday ishi bo'lishi mumkin? G'ibat bo'lmasin-ku, lekin kechagida Masud afandining azmi og'idan jahli chiqayotgan edi. Mening Lochin afandim ham aytgandi, lekin quloq solmagan edim. Nima degandi? Nimaligini aytdi endi? Biz ham bilaylik nima bo'lganini. Hech kishi azmi og'a shayximizning hukmlaridan norozi emish shekilli. Balki bu shunchaki gapdir. Bu ishlar ko'ngil ishidir, aziz singillar. Kimgadir xush, kimgadir noxush kelur. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Astag'firulloh, ish qilyapsizlar, astag'firulloh. Bezovta bo'lmang, singillar. Faqir xonamizga xush kelibsiz, singillar. Xush ko'rdik, shayxim. Ashuromizga nima olib kelding, Hadija singil? No'xat olib keldim, shayxim. Perlar ashroda 12 xil mahsulotli taom pishirishadi. Bu 12 imomlarimizga dalolatdir. Sen ashro taomiga nima solmoqchisan, Oygul singil? Qayin singlim sariqchi Oyisha olmalidan bodom keltiribdi. Ashro taomi Hazrati Hasan hamda Hazrati Husayn shahid bo'lishlaridan oldin bayram taomi sifatida tayyorlanar edi. Ashro oshini eng birinchi bo'lib Nuh alayhissalom to'fon tugagach kemasi quruqlikka chiqib olgandan so'ng qo'lida bor mahsulotlardan pishirgandilar. Sen nima solmoqchisan, Oqcha xotin? Olma qoqisi olib keldim, shayxim. Nuh alayhissalomning kemasi 10 Muharram kuni quruqlikka chiqdi. To'fon 10 Muharramda tindi. Yana Ibrohim alayhissalom ham 10 Muharramda tug'ilganlar. Musa alayhissalomning asolari bilan Qizil dengiz 10 Muharram kuni ikkiga bo'lingan. Isroil o'g'illari 10 Muharramda najot topdilar. Mana shu sababdan oldinlari Ashro bayram taomi bo'lgan edi.
Peygamberimiz Muhammed aleyhisselamın kuz karışıkları bölgen nebirelerinin kanları Kerbala'da tökülgen kün hem 10. Muharrem idi. Üç bu vakiyeden keyin 10. Muharrem bayram emas, bizler için kaygı kunu bolup kaldı. Allah işinizni oson qilsin. Ovozlarni eshityapsanmi? Yaqindan kelyapti. Yo'lga tushishimiz kerak, Bayram og'a. Ketamiz. Yunus afandi, sen dargohga qaytaver. Bayram og'a shayximizga vaziyatni o'zi tushuntiradi. Shayxim menga topib darhol meni oldimga keltir dedilar. Bu ishda boshqa bir gap bor, Yunus afandi. Shayximiz yarim kechada bizni ortimizdan bekorga seni yubormaydi-ku, to'g'rimi? Men bilmayman. Sen kiyiklarni ortidan bor usta. Men Yunus afandi bilan dargohga borib, shayximizga uchrashay. Bu nima deganing, og'am? Shu yergacha keldik. Ovozlarni eshitmayapsanmi? Biz u o'limga hukm qilgan minbarchining qutilgani uchun qozon qaynatamiz deb o'ylasak, u ortimizdan tog' tepasigacha kelib bizni topib o'tiribdi. U o'zi olgan buyruq bo'yicha ish ko'ryapti. Qozonlarni to'ldirib, kiyik go'shti pishirsak va xalqqa tarqatsak, shayximizga ham ma'qul keladi. Hammasini o'zim tushuntiraman. Bayram og'ani men yubormadim deb shayximizdan uzr so'rayman. Yunus haliyam qaytmadi mı? Kelgani yo'q shayxim. Xush keldingiz. Safolar keltirdingiz. Yunusga bu yerlar begona, ayniqsa u tog'larni yaxshi bilmaydi. Koshki men ojizni yuborsangiz edi. Qulfni ochadigan bitta kalit bor mulla. Har kalit har qulfni ocha oladimi? Tezroq keta qolaylik, Bayram og'a. Husni kelsin-chi, ko'ramiz. Husni! Bayram og'a, qarshi tepalikda ikkitasi o'tlab yuribdi. Ko'rsang, bittasi Nolixon xalqini to'ydira oladi. Shunday deya butun oqcholni kezdirding. Bo'ldi, men dargohga qaytaman.
Ovozlardan qanday semizligi ko'rinib turibdi-ku. Ketdik, Bayram og'a, tezroq bo'la qol. Ularni qo'ldan chiqarmaylik yana. Bo'la qol. Qani? Sen dargohga qayt. Shuncha harakatimiz zoya ketmasin. Borganimdan so'ng shayximizga o'zim tushuntiraman. Shuncha yo'lni behuda bosib kelganim qoldi. Chuh! Chuh! Bardik hit tarat yaptı. Kim bilsin tamı kançalar şirinken? Güzel insanlarını izlap kaynat yapmızdı. Şu boyut şundayı. Kim iken ular? Sohbatke gelmeyeninden kim bilmeysen de albatta. Şeyh otan bizge aytib berdi. Ular Hazreti Hasan hamda Hazreti Husayn'dir. Ular kim bo'lishgan? Hazreti Ali hamda Fatima onamız raziyallahu anhularının oğullarıdır. Peygamberimiz aleyhissalomning esa nabiraları. Ashuro oshi ular Karbalo dashtida shahid etilgan kunlarda pishiriladi. Bu an'ana bo'lib qolgan. Ashuro oshini ko'p yeganman, lekin ma'nosini ilk bor eshityapman. Alloh yozgan vaqt soati borda qizim. Bugun eshitish nasibing ekan. Bu gal endi ma'nosini bilgan holda ashuro oshini yeysan. Xonim ona, Karbalo nima degani? Buni shayx amakingdan so'raysan. U kishi tushuntiradi. Balki bugun kechqurun suhbatda tushuntirib berar. Bugun kun botmasdan avval uyga bormasam, otam meni o'ldiradi. Mikel afandi Jayron ko'zli qizi qayerda bo'lishini yaxshi biladi. Sen qayg'urma qizim. Shayxim u yerda qolmasin. Borib darhol o'zing bilan olib kel deb buyurdilar. Yunus afandi, sen dargohga qaytaver. Bayram og'a shayximizga vaziyatni o'zi tushuntiradi. Bu ishda boshqa bir gap bor, Yunus afandi. Ovozlar ham eshitilmay qoldi. Boya kiyiklarni ko'rganingga aminmisan, usta? Mana u tomonda ikkitasi o'tlab yurganini ko'rgandim. Otlarni ko'rgan bo'lsa kerak. Kiyiklar otlarni ko'rsa hurkadi. Qani, ularni bog'lab qo'yaylik.
Barib temirchi bayramni o'zing bilan olib kel. Bor, vaqt yo'qotma, uni tez olib kel. Film Azon New Media studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Gulbahor Abdulloh. Filmga aktyorlardan Behzod Muhammadkarimov, Muhammadjon Xo'jayev, Elbek Mirzohidov, Dildora Rustamova ovoz berishdi. Rejissyor Elbek Mirzohidov. Ovoz rejissyori Sardor Qoriyev. Rejissyor assistenti Husan Samig'ov. Muharrir Gulbahor Abdulloh.